Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Biz bilan kanalimizda yana birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bahoyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar to'la ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun bir-biridan chiroyli, bir-birini takrorlamaydigan, eng yangi fasondagi bahor-yoz mavsumi liboslardir. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan videolarimizdagi liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telefon raqamimni va Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni, taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Ko'pchilik obunachilarimiz so'rashadi, opisaniya qayerda joylashganligini. Ko'rayotgan videongizning pastki qismiga tushsangiz, opisaniyani topishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.